بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال عليه الصلاة والسلام: إن العبد المؤمن إذا كان في إقبال من الآخرة وانقطاع من الدنيا نزلت إليه ملائكة بيض الوجوه كأنهم وجوه الشمس. رسول الله صلى الله عليه وسلم Ansarlardan biri vafat etib, uni ko'mishlikka qabristonda turganlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hali bu qabrda lahadi kavlamagan edi. Qo'lida bir kalta bor edilar, yerda chizib o'tirib turib, Istaibu billahi min azabil qabr. Alloh taolodan azobi qabrdan panoh so'ranglar deb bir necha marta takrorladi. So'ngra aytdiki, agar Alloh azza va jalla bir bandani taqdirini yozib qo'ygan kuni kelsa, ya'ni oxiratga yaqin bo'ladigan, dunyodan chiqadigan vaqtot kelgan paytda Alloh taolo mu'min bandani ro'parasiga oppoq yuzlik, yuzlaridan xuddi quyoshning nuri chiqib turgandek, qo'llarida jannatdan bo'lgan kafan va xushbo'ylar olgan farishtalar ana shu jon taslim qiladigan kishini ko'zi yetadigan darajadagi masofaga kelib o'tiradilar. So'ngra ana shu vafot qiladigan mu'minni bosh tomoniga o'lim farishtasi Azroil alayhissalom keladi va aytadiki: ayyatuhan nafsul mutma'inna ukhriji ila ma'rifati minallohi va rizvani. Parvardigoringizni mag'firatiga, parvardigoringizni roziligiga ey xotirjam nafs chiqing deydi. Shunda ruh xuddi suv tomchisi ajrab yerga qarab tushib ketgandek osonlik bilan ajrab chiqadi. Ana shu kutib turgan farishtalar Azroil alayhissalomning qo'lida bu mo'min bandaning ruhini bir lahza ham qoldirmaydida, qo'lidagi chafanglar bilan o'raydi, xushbo'ylar bilan xushbo'ylaydi va uni dunyo osmoniga ko'tarib olib ketishni boshlaydi. Va mana shu mo'min kishining ruhidan chiqqan xushbo'y hid yer yuzida misli ko'rilmagan shirin hid bo'ladi. Dunyo osmonidan ko'tarib olib borarkan bu farishtalar mo'minning ruhini osmon farishtalari: bu kim? Qaysi bandaning ruhi? Bu qanday bir pokiza ruh deganda, bu faqat falonchining bolasi, falonchi deb turib faqat yaxshi sifatlarni sifatlaydi. Falonchi namozxon, falonchi sadaqa qilgan odam, falonchi xayriya ishlagan odam faqat yaxshi sifatlar bilan uni zikr qilishadi. So'ngra mana shu dunyoning birinchi osmonga ko'tarilib borganda eshigini ochishiga farishtalar ruxsat so'raydi. So'raladi: kim bu deb. U kishi aytilgandan keyin osmon eshigi ochiladi. Har osmon eshigi, mana 7 qavat osmon deydigan bo'lsak, har osmonda eshigiga kelganda yuqoridagi savol-javob takrorlanadi. Va ana shu 7-chi osmonga ko'tarilganda Alloh azza va jalla aytadi: "Uktubu kitobahu fi illiyin." Bu bandani kitobini, bu bandani nomini illiyinga, jannatiylarda kitob yoziladigan kitob yozib qo'yinglar. So'ngra uni yerga qaytaringlar, zero biz insonlarni turpoqdan yaratganmiz. Turpoqqa qaytaramiz va qiyomat kunida turpoqni qaytadan chiqaramiz. Demak, kelib chiqishligimiz turpoq, aslimiz, qaytib boradigan joyimiz turpoq, yana qaytarilishimiz ham turpoq. Inson bolasi nimadan yaralganligini esdan chiqarmasa, qayerdan kelganligi va qayerga ketishligini esdan chiqarmasa adashmaydi. Chunki shoir aytibdi, ana shu so'zlar eshitgan ba'zi nashidalarda shunday bir chiroyli so'zlar bor, tildirilmaganligimizni tushunmaymiz. Seroshi turobu deyapti. Tagimdagi to'shagim ham turpoq deydi. Ustimdagi yopinchig'im ham turpoq. Ikkalasi bag'riga bosyapti meni deydi. Atrofimda qumlar, ustimda hayot. Men yer tagidaman deydi. Biz hammamiz boradigan joyimiz shu. Biram-biram koshonalarni quramiz, biram-biram chiroyli bir xilma-xil ko'rpa to'shakda tarab qo'yamiz-u, lekin qiyomatgacha yotadigan uyimiz, qabrimizni obod qilishlik bilan ishimiz bo'lmaydi. Ruh qaytadan opishib qo'yiladi qabriga. Shunda uni jasadiga kigizib qo'yiladi. Ikki farishta, Munkar Nakir farishtasi kiradi va "Man robbuk?" "Robbing kim?" deb so'raydi. U aytadi: "Robbim Alloh" deydi. Aytishadi: "Dining nima?" "Dining Islom" deydi. U ikkisi ham savol so'raydi: "Sizlarning ikkingizni yuborgan kishi haqida nima deysan?" U kishi javob beradi: "Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam." So'ngra qanday ilming bor deb so'raganda u javob beradi: "Allohning kitobidan o'qidim, unga iymon keltirdim, unga tasdiqladim, uni tasdiqladim." Shunda Parvardigor olam nido qiladi: "Bandam rost so'zladi. Unga jannatdan bo'lgan bir to'shakni to'shab qo'yinglar. Jannatdan bo'lgan libosni kiygizinglar va jannatdan bir darcha yoki bir eshik ochib qo'yinglar qabriga. Ana shu darchadan, ana shu eshigidan jannatning hidi, harorati, uni ovozlari eshitilib turadi. Qabri ko'zi yetadigan darajada kengitib qo'yinglar."
Mana shunday xursand holatda yotganda nihoyatda bir xushbichim, chiroyli ko'rinishdagi bir kishi keladida, "Ey Allohni quli, sizni xursand qiladigan narsa muborak bo'lsin." Shunda haligi kishi aytar ekanki, "Sen kimsan?" deb so'rasa aytar ekan, "Men seni hayotda qilib o'tgan solih amallaringman." Shunda ana shu darchadan chiqayotgan rohatni zo'rligiga u uchun ko'rsatib qo'yilgan boradigan joyi jannatni ko'rib turgandan keyin aytar ekan Parvardigor, darchadan chiqqan rohat shunchalik zo'r bo'lsa, qiyomatni tezroq qoyim qiling. Qiyomatni tezroq qoyim qiling, o'zimi ahlimga, o'zimi xizmatkorlarim oldiga boray der ekan. Kimga bu? Ana shu azobi qabrda borligiga, jannatda do'zaxda borligiga iymon keltirib, shunga harakat qilib amal qilgan kishiga. Ammo ikkinchi odamki kofir bo'lib o'tganida, dinsiz bo'lib o'tganida, oxiratga o'tishlik davri kelganda, dunyodan chiqishlik soati yaqin bo'lganda, yuzlari qora bo'lgan, qo'llarida xunuk sassiq matolar bo'lgan farishtalar uni ko'zi yetadigan joy darajasida o'tirishadi. O'shda tushuniladi qo'llari narsalari. O'zi ruxsatsiz olishi mumkin to'g'ri narsa. To'g'rimi? Ko'zi yetadigan darajada o'tirishadi va Azroil alayhissalom bosh tomoniga keladi va unga qarab turib, "Ayyatuhan nafsul khabita, ukhriji ila sahati minallohi va g'azabihi." Parvardigoringizni g'azabiga, parvardigoringizni iqobiga qarab chiqib keling deydi. Shunda ruh insonda jasadda tirqirab qochib ketar ekan, butun a'zolarga bo'linib ketar ekanki chiqishlikda qolmas ekan. Shunda Azroil alayhissalom ana shu ruhni yig'ishtirib kelib turib, shunda sug'urar ekanki, xuddi xol bo'lib ketgan junga tikan aralashganda qanday chiqadi? Yulib sug'urib olinadi deyiladi. Mana o'lim shiddat haqida gapirganimizda bir dona tishingizni nervini ukol qilmasdan oldin ko'rganmisiz? O'sha yinani salganda o'tib boradi, kichkina bu nervi kichkinagina. Bu ana shu 72 ta jon tomini bitta sug'urishigini farz qilaylik. Qo'liga chiqishligi bilan yuqorida aytilgan kutib o'tirgan qora rangli qo'lida sassiq matolari bor bo'lgan farishtalar bir lahza ham qo'ymaydida, olib tezlik bilan o'rab dunyo osmoniga ko'tarib chiqaradi. Yerdan uzilib dunyo osmoniga ko'tarilgandagi undan chiqqan sassiq hid yerda bunday sassiq hid bo'lmaydi. Va samo ahli so'raydi, "Bu sassiq hid, bu hadis naf kimniki?" deb so'raganda, "Falonchining o'g'li falonchi, falonchining bolasi falonchi, faqat yomon bo'lgan sifatlar bilan, benamoz, fosiq, kofir, zinokor, kazzob, qanaqa yomon sifatlar bo'lsa, hammasi bilan zikr qilinadi." Birinchi dunyo osmoniga borganda eshik ochilmaydi. Dunyo osmoni eshiklari bor. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi. "La tufattahu lahum abwabus samai va la yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi samil khiyar." Ular uchun osmon eshiklari ochilmaydi va ular jannatga hargiz kiritilmaydilar. Jannatga kirmaydi ular to yinani teshigidan tuya o'tib ketmagunicha. Hech qachon yinani ko'tidan tuya o'tib keta olmaydi. Demak, bular hech qachon jannatga kirmaydi. Dunyo osmonining eshiklari bor, dunyo osmonining tabaqalari bor, 7 qavat osmon bor. Biz bunga ishonsak ham shu, ishonmasak ham shu. Birinchi osmonning eshigi ochilmaganda Alloh azza va jalla nido qiladi. "Uktubu kitabahu fis-sijjin, thumma tatruhu ruhuhu, tutrahu ruhuhu ila jasadi." Buni kitobini sijjinga yozib qo'yinglar. Sijjin nima? Illiyin jannatilarda ismi yoziladigan kitob. Jannatilarda spiskasi bizni tilda aytganda. Endi sijjin jahannamilarda spiskasi. Alloh o'zi saqlasin. Kitobun sijjin va ma adroka min sijjin. Bu sijjinni nimaligini qayerdan biladi? Ya'ni Alloh taolo o'zi bizga bildirmagan edi. "Faman yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-samai." Robbiga kofir bo'lgan kimsalar osmondan mana shunday uloqtiriladi va ruhi jasadiga kirgizib o'tkizib qo'yiladi. Usmon ibn Affon roziyallohu anhuga jannat haqida gapirsa yig'lamas ekan. Do'zax haqida gapirsa yig'lamas ekan. Lekin qabristonga chiqib, qabrni ko'rsa tinmay yig'lar ekan. Sababini so'rashganda aytarkanki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan edi. Qabr oxiratda birinchi manzili, birinchi avtomobkasi bizni tilayotganda. Agar mana shu birinchi manzilda inson najotga yetishadigan bo'lsa, qolgani hech narsa emas degan ekan. Qiyomatdan qo'rqmayman degan ekan bir odam. Azobda, chunki har qalay yonimda odam bo'ladi. Azoblanadiganlar bo'ladi, lekin qabrda o'zim yakka bo'laman. Yolg'iz qolganini tasavvur qilingda, qorong'u uyda tirilish qolgan hech kim yo'q bo'lgan mahalda. Insonda vahima bo'lsa, yaxshidir yomon yoningizda bir sherigingiz, ulfatingiz, hamrohingiz bo'lishini xohlaysiz. Qabrda inson yolg'iz qoladi. Uzoq emas.
2 metrga yetkazdi, bo'ldi, oxiratga yetadigan nima bo'ldi? Koridor bo'ldi. Oho, hali uzoqmi? Juda yaqin. Juda yaqin. So'ngra uni o'tkizib qo'yiladi, ichida munkannaki farishtasi kelib so'raydi. Robbing kim? Bilmayman, chunki kobul tanimagan robbisini. Dining nima? Bilmayman. Sizlarni ichidagi yuborilgan kishi haqida nima deysan? Bilmayman. Mana ba'zida shunday bir xayol chiqib qoladi, yosh bolalarimizga gapiratamiz, Robbing kim? Alloh. Dining nima? Islom. Shuni ham ayta olmaydimi? Shuni ham ayta olmaydimi odam? Tili jag'i aql o'zida o'tirib, bu kalimani inson dunyoda aytgan bo'lsa va mana shu kalimani taqozosi bilan yashagan bo'lsa, inni Alloh berar ekan bu kalimani.